Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabin do'stlar, otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Sog' omonlik, tinchlik, xotirjamlikda yuz ko'rishib turganimiz uchun yaratganga shukrlar bo'lsin. Azizlar, biz har dasturimizda hayot deb atalgan ne'matning turli qirralari, manzaralari haqida sizlar bilan gaplashib, hayot maktabining saboqlarini muhokama qilib kelyapmiz. Shu paytgacha tayyorlangan novellalarimizda ko'rinib turibdiki, inson ruhiyati taqdiri juda murakkab. Inson jismi olov va tuproqdan yaralgani uchun ham, uning ruhoniyatida ham ana shu ikki qutb doimo kurashib keladi. Olov olovligini, tuproq tuproqligini qiladi. Yaratgan egam bergan aqlu idrok esa bizga ruhiyatimizda ikkisining ham muvozanatini saqlashi mumkin. Ammo xom sut emgan banda baribir aqlu idrokka, saboqlarga quloq tutavermaydi. Bugun sizlar bilan yana bir illat, gumon haqida gaplashishni niyat qildik. Bunga sizlardan kelgan bir xat sabab bo'ldi. Yaratgan egam insonlarni bir-biri haqida faqat yaxshi o'ylashni buyuradi. Hatto shu yaxshi o'ylaganimiz xato bo'lsa-da, ammo bu kabi xato gumon gunohidan savobliroqdir. Islom dini isbotsiz gumonga borish, eng yomon gumonga tayanib xulosa qilish, uni yuzaga chiqarish eng katta gunohlardan biri ekanini ta'kidlaydi. Gumonga ishonish uchun 70 ta asos topish kerak degan gap shundan kelib chiqqan bo'lsa kerak. Shayton esa bizni betinim gumonga borishga, gumonga tayanib taqdirimizni boshqalarning hal qilishiga aralashishiga, shu yo'l bilan hayotimizni izdan chiqarishga undaydi. Bu esa hayotda og'ir asoratlar, hatto fojialar keltirib chiqarishi mumkin. Ichingga gumon kirdimi, demak shayton kirdi. Uni haydab chiqar. Bo'lmasa iymoningni o'ziga bo'ysundiradi deyishgan qadimdagilar. Shunday bo'lsa-da, biz baribir gumonga boramiz. Taqdirimizni turli fojialar kirib kelishiga yo'l ochib qo'yamiz. Bugungi novellamiz qahramoni ham o'z gumonining qurboniga aylandi. Bir voqea sabab gumon qilish, keyin gumoniga tayanib xulosa chiqarish darajasiga bordi. Oqibatda gumon uni ketma-ket xato qilishiga, hayotining buzilib ketishiga olib keldi. Yaxshisi oldin novellani tomosha qilaylik. Shunda voqea haqida sizlar ham aniq tasavvurga ega bo'lasizlar. Marhamat. Mana oyijon, yetib keldik.
Hozir. Aka, ko'zga qaramaysizmi? Uzr, kechirasiz, ukajon. Voy, chiroyli ayiq ekan. Ko'rmayman, aka, uzr. Sog' bo'ling. Bo'pti, xo'p. Keling, ayiq. Voy. Voy, tavba, buncha baland imorat bu, a? Yuragim yorilib ketay deyapti-yu. Buni urg'usin. Mana shu bizning mahalla. Balandligini ko'ring. Buncha baland bo'lmasa, birinchi ko'rganda shu. Qaysi uy seniki? Bu anavi bizniki. Ko'rdingizmi? Juda chiroyli uylar ekan. Yo'da choy, yangi qurilyapti. Undan ukamga olsak bo'ladi. Ha, yaxshi bo'lar. Tepaga qanday chiqishadi? Lift bor-ku. Xo'p, bola. Yur, men sizga uyimizni ko'rsataman. Yur. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Qani ichkariga. Buncha chiroyli ekan. Bu tomonga o'yjon. Yaxshi. Yoqyaptimi? Ha. Buyursin bola, buyursin. Assalomu alaykum o'yjon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom qizim. Xush kelibsiz yangiyimizga. Keling ichkariga kiring. Hozir bismillah. Voy jonim assalom. Mani poshoyim. Voy meni bola jonim. Chiroyligim o'zimmi? Mana oyijon mana shu uyini oldik. Ha. 15 yildan bir past o'tib ketadi. Xudo xohlasa. Kreditdan ham qutulamiz, xudo xohlasa. Azizim, sen dasturxonga qara. Men hozir. Oyijon, men kiyimlarimni almashtirib chiqaman. Siz bemalol o'tiravering. Xo'p, bola, xo'p. Ha, bu uy sizning ham uyingiz. Voy, rahmat, bolam, rahmat. Men hozir. Voy jonim, meni ona qizim, meni. Assalom, meni. Meni sog'indingizmi? Oyijon, yaxshi yuribsizmi? Voy, yaxshiman, bolam. Yaxshi keldingizmi? Yaxshiman, yaxshi. Qishloqdagilar yaxshimi, hammalik? Qishloqdagilar ham yaxshi. Bizning uydagilarni ham ko'rdingizmi? Voy, ko'rdim, ko'rdim o'rgilay. Men ertaga Toshkentga ketyapman. Meni Farruxjon kelib olib ketyapti. Siz ham yuring desam, biz dadasi bilan ko'r mana siz bormaymiz deb unamadilar. Ha. Men ham telefonda shuncha kerilar desam, boramiz. Faqat ko'rmanani kattasi bilan boramiz deyshti menga ham. Ha, kelib qolishar, xudo xohlasa. Bu paketni haligi yigitni qo'lida ko'rganmidim? Yoki o'xshatyapmanmi? Chiroyli ayiq ekan. Ko'rmay qoldim-da, aka, uzr. Kechiring, xo'p? Tushunmadim. Bu rostdan biznikiga olib keldimi? Kim ekan o'zi bu yigit? Assalomu aziza. Yangi uy muborak bo'lsin. Arzimasa ham sovg'alar. Bo'lmasa qanday qilib? Nahotki, nahotki aziza menga. Ah.
nima qilsam ekan? Onamning oldida hozir janjal qilsam to'g'ri kelmaydi. Yaxshi. Hali kechqurun xotinim bilan gaplashaman. Hozir esa onam shu yerda. O'zingni bos, Farroh. O'zingni bos. Oy, keling, oyjonning oldiga o'tiring. Men hozir choyni yangilab kelayman. Ha, Farroxjon. Nega kayfiyating yo'q? Tinchlikmi, bola? Yo'q, oyi, hammasi joyida. Negadir boshim og'riyapti. Ha, og'riydi-da, bolam. Shuncha uzoq yo'ldan kelding. Charchagansan. Choy ichib biroz dam olsang yaxshi bo'lib qolasan. Ha. Albatta. Voy, Oli. Farroh aka, tuzumsiz? Kayfiyatingiz yaxshi edi-ku? Ha, yaxshi edi kayfiyatim. Lekin ba'zi narsalar kayfiyatimni buzib qo'ydi. Kayfiyatingiz nima buzdi? Tayyorlagan ovqatim yoqmadimi yoki? Ovqat? Qanaqa ovqat? Sen tayyorlagan surprizlar yoqmayapti. Tushunmadim, Farroh aka. Qanaqa surpriz? Ayol kishining makri 40 tuyaga yuk bo'ladi deyishganda ishonmagandim. Sen bemalol hech narsa bo'lmagandek o'tirishingni qara. Sendan zo'r aktrisa chiqadi. Bu nima deganingiz, Farroh aka? Tushuntirib ro'y gapiring. Mana bu nima? Sendan so'rayapman. Baqirmang. Oyjon uyg'onib ketadilar hozir. O'yinchoq? Qayerdan oldingiz? Xo'sh. Mana bularchi? Ha, bularmi? Hozir tushuntirib beraman, Farroh aka. Xo'p, tushuntir. Bo'yi siz qo'ng'iroq qilib, ovqat qilib qo'y deganingizdan keyin eshik jiringladi. Men sizlar kelgan bo'lsangiz kerak deb eshikni ochgandim. Bir bola shu paket bilan turgan ekan. Shu paketni to'g'ridagi qo'shniga berib qo'ying iltimos degandi. Uylarida hech kim yo'q ekan dedi. Men ham xo'p deb olib qo'ydim. Xo'p. Shunaqa debdi ham deylik. Nimaga yotoqxonaga bekitib qo'yding? Berkitganim yo'q. Shundoq qo'yib qo'ygandim shu yerga. Xo'p. Ishondim ham deylik. Hozir. Bunga nima deysan? Ha? Mana bu nima? O'zingni chiqarib o'qa. Xo'sh. Assalom, aziza. Seni sog'indim. Yangi uylar muborak bo'lsin. Arzimasa ham sovg'alar. Farroh aka, o'lay agar bu qandaydir tushunmovchilik. Qanaqa tushunmovchilik? Sen hali shunchalikka bordingmi? Senga nima yetishmayotgandi, aziza? Ha? Nima yetishmadi?
O'zing bilasan, qancha mashaqqatlar bilan mana shu uyni oldim. Kreditga bo'lsa ham oldim-ku. Nima uchun bilasanmi? Farruh aka, sen uchun. Shu qiz menga turmushga chiqqaniga pushaymon bo'lmasin. Aka-uka, qarindosh urug'larini oldida boshi egilmasin dedim. Farzandlarimizni o'yladim. Risoladagidek oilamiz bo'lishi uchun yelib yugurdim. Sencha, sen nima qilding? Nimalar deyapsiz? Sen ayol degan nomga loyiq emassan. Tushundingmi? Farruh aka. Xudoyim, senga nima yomonlik qilgandim? Farruh aka, siz nima deyapsiz? Endi qo'lim oshga yetgandi, nega burnimni qonatding? Ming la'nat. Ming la'nat senda ayolga. Bor yo'qol, ko'zingni ko'rinma. Farruh aka. Yo'qol. Yo'qol, ko'zingga ko'rinma. Nega menga ishonmayapsiz, Farruh aka? Aslisa, bir narsa qilib qo'ymasdan chiqib ket. Qayoqqa boraman, nimalar deyapsiz? Tushundingmi? Farruh aka. Chiqib ketyapman. Nimaga menga ishonmayapsiz? Aziza, hozir bir narsa qilib qo'yaman. Ana, chiqib qarang, balki qo'shnilar kelgandir. Ey, ko'chib kelganimizga bir oydan oshdi. Mana shu eshikdan bor-ku. Bittasi na kiradi, na chiqadi, ko'rmaganman. O'zi nimalar deyapsiz? Ishontiradigan bir bahona yo'qmidi? Ha? Uyalmaysizmi axir? Men sizni uyalmaysizman-ku. Sen uyal. Sen meni juft halolimisan? Ha? Ey, o'ldirib qo'ymasimdan bor ko'zimga ko'rinma. Nimaga baqiryapsan? Ay, nima bo'lyapti o'zi? Nima bo'lyapti bolam? Nima bo'ldi, Azizaxon qizim? Qizim demang, oyi. Xudo asrasin bunaqa qizdan. Astag'firulloh degin bola. Nega unaqa yomon gaplarni aytyapsan? Tushuntir biroq gapir. Oyi, uzr. Hammasi yaxshi. Siz kirdamizmi? Nima bo'ldi o'zi bola jonim? Hozirgina yaxshi edinglar-ku. Hech narsa bo'lgani yo'q, oyijon. Hammasi yaxshi. Siz kirdamizmi? Damizmi? Nimasi yaxshi? Oyijon, o'g'lingiz meni yomon narsada ayblayaptilar. Ey, o'chir ovozingni. Qo'y bola. Oyijon, siz kiring ichkariga. Jon bola. Unaqa gaplarni gapirma. Uyat bo'ladi-ku, axir bolalaring bor. Nima bo'ldi? Gapirsang-chi, nima gap? Tuppa tuziga edi-ku. Sizlar kelishingizdan avval bir yigit kelib, bu sovg'alarni berib ketgandi. Qo'shnilarga berib qo'ying degandi. Shuni senga bergan deb men bilan janjallashyaptilar, oyi. Voy bolam, jonim bolam, nega unaqa qilasan, tushuntir. Oyi, buning gapiga ishonmang. Uyda hech kim yashamaydi. Hali hech kim ko'chib kelmagan. Bu iflosin nayrangi bu. Men sizga nima qildim? Ey, bo'ldi, qilasan yo'qmi? Voy bolam, bas qildim. Jon bolam, qo'yma hozir men seni. Unaqa gaplarni gapirma, bolam. Unaqa gaplarni gapirma. Menga qarab bolam, bir qaragin, balki biror odam yashar u yerda. Hech kim yashamaydi, yashamaydi dedim. Nimaga tushunmaysiz, oyi? Ana qarang, eshikni taqillating, hech kim yashamaydi. Bo'ldi. Yo'qol. Men bunaqa xotinim yo'q. Yo'q bunaqa xotinim meni. Bor yo'qol, ko'zingga ko'rinma. Jon bolam, o'zingni bos. Ket uyimdan. Jon bolam. Yo'qol dedim men senga. Bo'ldi. Voy, nega? Voy, jon bolam. Yo'q, meni kelganimga. Yo'q, oyi, nima deyapsiz? Sizni kelganingizga emas. Siz kimni oyijon yig'lamang. Sizga emas. Ishonaver. Oy, sen shunaqa gap. Men ishonmayapsanmi? Farruh. Ye, qalaysan? Yaxshi keldingmi? Uydagilar yaxshimi, Farruh? Yaxshi, rahmat. Sen yaxshimi? Nima deyotganding? Qisqasi, yarim yo'ldan qaytibdi. Nimasidir qolib ketibdi. Uyga kelsa, haligi ahvolmish. Ja, olasan-da sen ham. Juda unaqa mastur? He. Menga ishonmayapsanmi? Ey, do'stim. Buni hayot deydilar. Bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Ye, nimani gaplashyapsizlar? Buni gapini qara. Qanaqa gap? Bir tanishi xizmat safaridan kelsa, uyida notanish erkak o'tirganmish. Hmm.
Tushunmadim. Qanaqasiga? Ey do'stim, g'alchasan-da. Ey shunaqasiga. Xotinchasini shoxi bor ekan. Yo'q. Ey, buni gapiga ishonaverma. Aljirab nima deyotganini o'zi ham bilayotgani yo'q. Nega bilmas ekanman? Bu sizlar hech narsani bilmaysizlar. Hozirgi ayollar juda yomon bo'lib ketgan. Qo'liga 3-4 so'm bersa, darrov etagi yopishib ketadi. Ha. Sal uyalsang bo'lardi, Jamshid. Axir ayol kishini muqaddas deydilar. Bundan tashqari seni ham opa singillaring bor. Xudodan qo'rqqin. Men opa singillarimga til tekkizma, tushundingmi? Ha, shunaqada. Hammaniki o'ziga, oy ko'rinar ko'ziga. O'sha sen ayblayotgan ayollar ham kimnidir opasi, singlisi, kimnidir onasi axir. Tushundingmi? To'g'rimi, Farruh? Jamshid to'g'ri gapiryapti. Nima? Nima deding? Ha, eshitmadingmi? Jamshid to'g'ri gapiryapti. Ana. Ayol kishiga ishongan inson tamom bo'ldim deyaversin. O'g'lim Farruh. Tushundingmi? Nima? Sen aqling joyidami? Kechagina men ayolimsiz tamom bo'laman deyotgan eding-ku. Seni tushunmay qoldim. Ey. Padarga la'nat o'sha ayol zotini. Tushundingmi? Padarga la'nat. Men xizmat. Farruh, nima gap? Tinchlikmi? Nima bo'ldi o'zi? Ha, tinchlik. Gapir, nima bo'ldi? Uying tinchmi? Bo'ldi, qilgin, Sarvar. Yuragimga qil sig'mayapti hozir. Shuni aytaman-da, do'stim. Yorilgin axir. Menga aytmasang, kimga aytasan, o'rto? Bilmadim. Sarvar, bilmadim. Obbo, fe'ling juda og'irda. Gapir bundo. Hozirgi gapinglar menga yomon ta'sir qildi. Senga nega ta'sir qiladi? Jamshidni bilasan-ku, har xil narsalarni ajrayveradi. Yo'q. Jamshid to'g'ri gapirdi. Hozirgi ayollarga ishonch yo'q ekan, do'stim. Gaplaring juda ham g'alati. Tinchlikmish qilib? Yo'q, tinchlik emas. Ha, gapirasanmi, yo'qmi? Sen ham ushlagan joyini qo'yib yubormaysan-da. Qisqasi, faqat shu gap shu yerda qolsin. Seni do'stim deb aytibman. Kelishdik, bo'ldi. Kecha oyimni uyga olib kelsam, xotinimga kimdir sovg'a tashlab ketibdi. Nima? Jinnimisan? Kim? Ko'rdim o'sha iflosni. Falakni ishini qaragina, o'zim sochib yuborgan sovg'alarni yana o'zim yig'ib beribman. Do'stim, shayton yomon. Keyin gumon iymondan ayiradi deyishadi. Yana adashayotgan bo'lmagin. Nimaga adashaman? Xotinim nomiga mana shuncha she'r yozibdi-ku. Nima? Shunaqa degan. Axir xotining Azizaxon juda xayoli ayol edi-ku. Nimasini aytasan, do'stim? Odamni olasi ichida bo'lar ekan. Shunday ishonardim shu ayolimga. Hozir bu ishonchdan asarim yo'q. Ko'rgim kelmayapti o'shani. Yo'q. Buni aniqlash kerak, do'stim. Qanday qilib aniqlaysan, Sarvar? Xotining o'zi nima deyapti? Kimdir qo'shniga berib qo'y deb ketganmish. Ha, bo'pti-da. O'sha qo'shningdan so'ra. Odamni qon qilasan-da, Sarvar. Nima, men shunchalik ahmoqmanmi? Meni hech qanaqa qo'shnim yo'q, tushunyapsanmi? U yerda hech kim yashamaydi. Ertalab rosa taqillatdim. Nima?
Hiç mi yaşamasak mı? Yok. Akır yangi kurulgan uylar ku. Hali hiç kim satıp ham olmagandir. Qayerdan bilasan? Belki kimdir sotib olgandir. Aniqlashing kerak edi. Qanday qilib aniqlaysan? Ey, kallang zo'r ishlardi-ku seni. Rostanim, miyang qotib qoldi-ku seni. O'zi shunaqa bo'ladi. Odam bir narsadan vahimaga tushsa, miyasi qotib qoladi. Qisqasi, menimcha buni mahalla raisidan so'rash kerak. Ular hamma narsani biladi. To'g'ri aytasan. Shu miyamga kelmabdi. Bo'pti, men ketdim. Boshliqqa mazasi yo'q deb qo'yarsan, a? Majlischi. Ketdim. Farruh. Mayli, ehtiyot bo'l. Dadajon. Tez yetib kelmasangiz bo'lmaydi. Tezroq keling. Hozir kelaman, hozir asar. Tezroq keling. Azizaxon. Nega qudalarimni bezovta qilyapsiz? Axir Farruh jon kelsa, o'zim gaplashaman dedim-ku. Uzr ayjon. Bo'lmagan ishni deb oilam buzilib ketyapti. Ertalab o'g'lingizning gapini eshitdingiz-ku. Ishdan kelgunimcha uydan yo'q bo'lgin dedilar. Oyjon, nima qilay axir? Oilamni saqlab qolish uchun hamma narsaga tayyorman hozir. Ha, dadajon, tezroq yetib keling. Eh, azizaxon. O'zingizdan ham xatolik o'tganda qizim. Begona erkakdan nega olib qolasiz narsalarni? Kim biladi deysiz oyjon? Axir uyda hatto yo'lakka chiqmayman-ku. Bu uyda hech kim yashamasligini qayerdan ham bilibman oyjon? Voy, qudalarimni ham xavotirga qo'ydingiz-da qizim. Endi ovora bo'lib kelishadimi? Oyjon, cho'kayotgan odam xasga ham yopishar ekan. Eh, qayda? Nima ko'rguliklar bo'ldi-ya? Yo'q desa idora bilan bog'laysiz. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Qormang, tuzumsiz. Yaxshi, rahmat. Nasib opa, yaxshimisiz? Kasalmaydimi? Marhamat, o'tiring. Nasib opa, charchab qolmayapsizmi? Har qalay yangi mahalla, yangi odamlar. Amalayapmiz. Ha, Xudo kuch-quvvat bersin. Rahmat. Opajon, sizni oldingizga bir masala bo'yicha kelgandim. Meni uyimni bilasiz-ku, ha? Ha, ha, bilaman. Shu yonimizdagi 14-chi xonadonda kim turadi? Mabodo bilmaysizmi, opa? Ha, yo'q, bilmas ekanman. Tinchlikmi deb ish qilib? Ha, shunday, o'zim. Endi yon qo'shnimiz kim ekan deb qiziqayotgandim. Ha, iloj bo'lsa, bir qarab bering. Hozir qarab beraymi? Ha, hozir qarayman. Bu yerda qayd etilmagan. Faqat shu bilan hozir men daftarimga qarab beray sizga. Hozir. Yo'q, Farruxbek. Daftarimda ham yo'q ekan. Shunaqa. Balki u uy hali sotilmagandir. Buni qayerdan bilsam bo'larkin, opa? Uni faqat sotuv ofisidagilar bilishi mumkin, Farruxbek. Agar sotilgan bo'lsa. Ha, shunaqa deng. Ha. To'g'ri aytdingiz. Ha. Mayli, men bo'lmasa boray-a. Ha, mayli. Haliga xizmatlar bo'lsa, biz tayyormiz. Rahmat. Bexijolat aytdim. Mayli, sog' bo'ling. Sizday insonlar ko'p bo'lsin, ilohim. Rahmat. Rahmat, opa. Mayli, yaxshi ishlang, opa. Mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Haligi men bir iltimos bilan kelgandim. Xizmat? Bitta uy sotilganmi, yo'qmi, shuni bilmoqchi edim. Iloji bormi? Bilasizmi, hozir eng katta boshlig'imiz uylarida to'y bo'layotgan edi. Shuning uchun hamma o'sha yerda edi. Hech qanday ilojisi yo'q. Maylimi, keyingi hafta kela olasizmi? Shunaqami? Ha, shunaqa. Mayli. Mayli, sog' bo'ling. Erkaklar ham iflos bo'lib ketyapti. Oilasi bor ayolga suykalasammi, nomard. Odamlar shunchalik nafs bandasi bo'lib ketdimi? Axir shahrimizdagi masjidlarga odamlar sig'mayapti-ku. Qani iymon? Balki xotinim o'zirga xushlik bergandir. Aytishadi-ku, g'onajin ko'zini suzmasa bu qayibini uzmaydi deb. Xotin, axir senga qanchalik ishonardim-a? Bu ifloslar qayerdan tanisha qolishdi ekan? Men kun bo'yi ishda, xotinim ko'chada yurganmi? Bilmadim. Oilamga shubha oraladi. Endi nima qildim-a? Ajrashib ketamanmi? Qaydam. Yashasam bir umr gumonda yashay olmayman-ku axir. Ey Xudoyim. Sendan ko'p narsalarni so'radim. Ming shukr, hammasiga sekin asta yetkazyapsan. Sendan yana bir o'tinchim bor Parvardigorim. Bolalarimga o'zing insof ber. Farzandjonimni ko'nglini yumshatib qo'ygin. Alloh Akbar. Ey Xudojonim, begunohlarimni o'zingga. Sendan yalinib yolvorib so'rayman. Ertaga bu gap hamma yoqqa ovozi bo'lsa, o'rtoqlarim oldida nima degan odam bo'laman? Farruh shuncha karillab, hech kimga gap bermay yurardi-yu, xotinchasi mana bunaqa ishlar qilib yuribdi deb orqamdan rosa kulishadi-ku. Erkaklar davrasiga ham qo'shmay qo'yishadi. Yo'q. Meni nomimga isno tushirgan ayol bilan bir kun ham yashamayman. Men erkakman. Bo'ldi. Farruh, borib, hozirroq javobini ber. Xudoyim mehribon, Azizaxon. Men astoydil so'radim. Mana ko'rasiz. Farruhjon o'zi kelib sizdan kechirim so'raydi qizim. Koshki shunaqa bo'lsa edi. Lekin men Farruh akamni bilaman-ku. Bir g'azab otiga minsalar, olamni buzmay qo'ymaydilar. Qo'y. Qo'y qizim. Noumid bo'lmang. Bu ajrashish degan balodan Xudoni o'zi asrasin. Mana bunaqa norasidalarni tirik yetim qilib, ko'zlaridan yosh oqizib, biroq baraka toparmidi qizim? Ha, bularda nima gunoh? Doim biz kattalarni fahmsizlik bilan qilgan ishimizni kasrga qolishyapti bular.
Doğru aytasiz hocam. Meni fahimsizligim tufayli mana nimalar bo'lib ketdi. Hech qisi yo'q qizim. Xudo xohlasa Farruxjon kelib sizdan kechirim so'raydi. Hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Voy oyjon. Farruxjon kelgan bo'lsa muloyimgina kutib oling. Ochiq chehra bilan kutib oling, xo'pmi qizim? Xo'p voy. Balki dadamlar kelgandir. Voy. Nima qilamiz bu yerda? Yetdan ket demaganmidim? Senga yo'qoldiganda bu. Oyjon. Oye, siz aralashmang deyapman, oye. Jon bolam, o'zingni bos, jon bolam. Shaytonga qay ber. Qanaqa shayton oye? Shaytonning kattasi mana ku. Qo'y bolam. Shaytonga ham dars beradi bu. Qizing ham ko'rinmayaptimi? Yo, mushukdek bu. Men senga nima deyapman-a? Jon bolam. Unda yo'qol dedim men senga. Bolajon, nima deyapsan bolam? Aralashmang oye. Yo'qol bo'ling ko'z ko'zimdan. Ay, Farruh, qo'y bolam. Ketasan. Bu ketasan. Men sen bilan yashamayman. Yo'qol. Ay, qo'y bolam. To'xta. Yo'qol dedim. To'xta. Mana, keldim dadasi. Men ehtiyot bo'lib orqaga joylang. Simbasi. Aziza. Ya. Kim keldi? Voy, Asal qizim. Assalomu alaykum. Asal bolam mana. Yaxshi o'tiribsizlarmi hoca? Mana qizim, jonim, qizim. Yaxshi. Oye, qayerga ketyapsiz? Uyga ketyapman. O'zi kecha keldingiz-ku? Ha, bolam. Bekor kelgan ekanman. Kecha kelinim bilan ketay desam qo'ymading. Endi bu g'urbatxonangda o'zing yashayver, bolam. Oye, bu nima deganingiz? Bu uyni g'urbatxonaga aylantirgan o'sha uyatsiz keliningiz-ku? Kelinimda ayb yo'q bola. Sen hali hech narsani tagiga yetmasdan oilangni parokanda qilding bola. Oyi, siz tushunmayapsiz. O'zingiz ko'rdingiz-ku. Bu qo'shni uyda hech kim yashamaydi. Nega tushunmayapsiz? Hozirgi ayollar-chi oyi, yomon bo'lib ketgan. Tushunyapsizmi? Yomon bo'lib ketgan. Sal og'zingga qarab gapir bola. Men ham ayolman. Sen shu ayolni farzandisan bolam. Men otang rahmatidan keyin hatto uni ruhiga ham xiyonat qilmaganman bolam. Ayol zoti shunaqa orli, nomusli bo'ladi bolam. Erkak kishi hamma narsani aksini ko'radi. Sen bo'lsang farishtadek xotiningni allaqanday tushunmovchilik tufayli qattiq ranjitding. Oyi, bo'ldi qiling. Axir men o'rtoqlarim oldida qanday bosh ko'tarib yuraman? Ha, shuni o'ylayapsizmi? Kim ko'rsa qo'lini bigiz qilib buni xotini xiyonat qilgan desa men qanday chidayman, oyi? Eh, bolam, bolam. Shuncha o'qibsan-u lekin uqmabsan bolam. Shuni bilginki, erkak kishiga o'z oilasi ko'z ochib ko'rgan jufti haloldan yaqinroq odam bo'lmaydi bolam. Alo, Nodirjon, keldingizmi? Hozir tushyapman. Hali mashina ham chaqirtirganmi deysiz? Ha. Chaqirgan edim. Ketaman. Qoch yo'limdan. Oyi, ketmang. Ketaman. Siz ham meni yolg'iz tashlab ketmang, oyi. Qoch yo'limdan dedim senga. Men ketaman. Qoch. Oyi. Men Farruxjonni yaxshi bilaman.
lav etib yonadi-yu bir pasda o'chadi. Mana ko'rasizlar. Ertaga o'zi kirib keladi. Uzr so'raydi. Qizim, men namozlarimda doim duo qilyapman. Bu mashmashani tugatish juda qiyin bo'ladi, oyijon. Nega unaqa deysiz, qizim? Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bilmasam, oyijon. Farruh akani yaxshi bilaman-da. Hammasiga. O'zing aybdorsan, qizim. Ha, nima qilarding? Tanimagan odamning qo'ldan o'sha narsalarni olib. Qayerdan bilibman? Ey, ayol kishi degani mana bu kallasini ishlatish kerak. Ha, ehtiyotkor bo'lish kerak. Ha. Mana shu ozgina aqlsizliging tufayli mana oilang buzilish arafasida. Nafasingiz shamollasin dadasi. Nega buzilar ekan? Ha? Nima? Qizimni yomon ish ustida ushlab olishibdimi? Tavba qildim. Ey, menga qara, tog'miga. Hali ham nima bo'layotganini fahmlamadingmi? Bu erkak kishi bunaqa narsalarni kechirmaydi. Ko'cha-ko'yda yurishi, oshna oynalar oldida boshini ko'tarib yurishi shu axli oilasi sabab bo'ladi. Seni qizing bo'lsa, o'zingga o'xshab aqlsizlik qilib turibdi. Xo'p, dadasi, xo'p. Bu uyda faqat siz aqllisiz, biz aqlsizmiz. Xo'p, de. Xudan oldida. Bor, ovqatingni suzgin. Ovqatingga qara. Xo'p. Bora qol. Xuda. Qo'ying, xuda. Nima keragi bor dilxiralikni? O'zi shundoq ham bo'larimiz bo'ldi. Hammayli. Siz ham siqilavermang. Hali hammasi joyiga tushib ketadi. Ilohim joyiga tushsin. Farojon bilan o'zim gaplashaman. Juda yaxshi bo'lardi-da. Telefonlari o'chirilgan. Ikki marta qo'ng'iroq qildim. Voy, men ham qildim. Negadir telefoni o'chiq. Ish qilib tinchlik bo'lsin-da, qizim. Hech qisi yo'q, quda. Tinch bo'ladi. Ertaga borib, kuyovim bilan o'zim gaplashaman. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sen? Sizni osti nimalar qilib yuribsiz? Qo'yvering, qo'lingizni oling. Oling. Oylamni. Sen o'sha kuni meni xotinimga sovg'a olib kelganmiding? Xotiningizga? Ha, meni xotinimga. Men sizni xotiningizni umuman tanimayman. Qanaqasiga? Uylanayotgan qizim Azizaga
berib qo'yishlarini iltimos qiluvdim. Tushunmadim. Ayzi hozir senga aytib kelayotgan edim-u. Nima? Qanaqasiga? Ayzi oilasi bilan hali bu uyga ko'chib kelmagan ekan. Men bilmagandim. Telefoni ham o'chiq ekan. Hozir o'sha narsani olgani kelyotuvdik. Ha. O'sha kuni olib ketsang bo'lmasmidi o'sha narsalaringni? Ha, o'sha kuni chet elga uchib ketishim kerak edi. Imtihonim bor edi. Mana imtihonni alobahoga topshirib keldim. Esingizda bo'lsa, o'shanda juda shoshib turgan edim. Xijolat tortganimdan sizni eslab qoldim. Endi Aziza bilan chet elda o'qiymiz. Mana azizlarim, Farruxni gumon qay holatga solganini o'z ko'zlaringiz bilan ko'rdingiz. Aynan shuning uchun ham gumon iymondan ayiradi deyishgan ota-bobolarimiz. Insonlar haqida yaxshi gumonda bo'lish qalbdagi mukammal iymon belgisidir. Demak, gumon iymon bo'shlig'ining belgisi. Farruxning iymoni bir zum bo'shlik qildi. U ichiga kirib olgan gumonning, shaytonning yo'riga yurdi. Oqibatda oilasidan ayrilishiga sal qoldi. Agar o'zimizni bir tahlil qilib ko'rsak, hayotimizga, kundalik munosabatlarimizga jiddiyroq razm solsak, kundalik munosabatlarimizda uchrayotgan juda ko'p kelishmovchiliklar, dilxiraliklar, janjal sababi gumondan paydo bo'layotganini anglaymiz. Shuning uchun ham ota-bobolarimiz gumonni quvishni shaytondan xalos bo'lishning birinchi qadami deb bilishgan. Oxir oqibat Farruh ham ichidagi gumonni quvdi. Xatosini tushundi. U ichidagi gumonni yo'q qila bilganida boshiga shu kunlar tushmasdi. Novellamizdan chiqadigan xulosalar mana shular. Yaratgan egamdan hammamizni gumondan asrab yurishini so'rab dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, sog' omon bo'linglar.